Tanbihul g'ofiliyn nabiy va rasullarning sayyidi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni 39-bob. bobi ashuro kunining fazilati faqih Abu abulayi samarqandiy rahmatullohi alayhi Abdullah ibn Abbas abbos anhu dan rivoyat qiladi payg'ambar alayhissalom aytdilar kim muharramning ashuro 10 kuni ro'za tutsa alloh taolo 1000 ta farishta va 100 ta shahidning savobini beradi kim muharramning 10 kuni ro'za tutsa alloh unga 10000 haj va umra qilganing hamda 10000 shahidning savobini beradi kim ashuro kunida yetimning boshini silasa alloh taolo har bir soch tolasi uchun uning darajasini ko'taradi kim ashuro kunida ro'zador mo'minga iftor bersa go'yoki muhammad alayhi alayhissalomning butun ummatlarga iftor qilib bergandek bo'ladi ey allohning elchisi alloh taolo ashura kunini boshqa kunlardan afzal qilganmi deb so'rashdi odamlar u zot aytdilar ha alloh taolo osmon va yerlarni ashura kunida yaratdi tog'larni yulduzlarni lavhni qalamni odamni havvoni va jannatni ashuro kunida yaratdi va ularni ashuro kunida jannatga kirgizdi ibrohim alayhissalom ashuro kunida tug'ildi va uni o'tdan ashuro kunida qutqardi unga qurbonlik qilishni ashuro kunida buyurdi o'g'lining o'rniga qo'chqorni so'ygan kun ashuro kunidir firavnni ashuro kunida dengizga cho'ktirdi ayub alayhissalomdan balolarni ashuro kuni daf qildi odam alayhissalomning tavbasini ashura kuni qabul qildi dovud alayhissalomning gunohini ashuro kuni kechirdi va sulaymon alayhissalomga mulki qaytarildi va iso alayhissalom ashuro kuni tug'ildi va osmonga ashuro kunida ko'tarildi payg'ambar alayhissalom ashuro kunida tug'ildilar qiyomat ashuro kunida bo'ladi faqih aytadi karima radhiyallohu anhu deydi ashura kuni odam alayhissalom tavbasi qabul qilingan kun <imitation> u shunday kunki nuh kemadan tushirildi va shukrga ro'za tutdi u kun fir'avn dengizga cho'ktirildi bani isroil qavmiga dengiz yo'l berdi va uning shukri uchun ro'za tutishdi agar qodir bo'lsang u kunda sen ham ro'za tut abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi kim ashuro kunida ahli ayollarga kengchilik qilsa alloh taolo unga yilning boshqa kunlarini ham keng qilib qo'yadi sufyon aytadi biz tajriba qilib xuddi shunday ekanini topdik said ibn jubayr ibn abbos roziyallohu anhudan naql etadi payg'ambar alayhissalom madinaga kelib yahudlar ashuro kunida ro'za tutayotganlarini ko'rdilar va u haqida so'radilar bu kunda alloh taolo musoni va bani isroilni firavn ustidan g'olib qilgan biz uni ulug'lab ro'za tutyapmiz deyishdi ular payg'ambar alayhissalom bizlar musoga sizlardan ko'ra haqliroqmiz dedilar va ro'za tutmoqqa buyurdilar faqih aytadi bu kunning tafsirida ulamolar ixtilof qiladi ba'zilar ashuro deb nomlanishi muharramning 10 kuniga to'g'ri kelgani uchundir deydi arabcha ashara 10 degani ba'zilar aytadi alloh taolo bu kunda 10 ta payg'ambarni 10 ta karomat bilan ikrom qildi odam alayhissalomning tavbasini qabul etdi idris alayhissalomni yuqori maqomga ko'tardi nuh alayhissalomning kemasi judiy tog'iga tushdi ibrohim alayhissalom tavallud topdi alloh uni o'ziga do'st tutdi va unga o'tdan najot berdi dovud alayhissalomning tavbasini qabul qildi iso alayhissalomni osmonga ko'tardi muso alayhissalomni dengizdan qutqazdi va firavinni cho'ktirdi yunus alayhissalomni baliqning qornidan chiqardi sulaymon alayhissalomga mulkini qaytarib berdi payg'ambar alayhissalom tavallud topdilar ba'zilar bunday deydi ashuro deb nomlanishi alloh taolo bu ummatni 10 ta karomat bilan ikrom qilgani sabablidir birinchisi rajab oyi u allohning oyi unda urush qilinmaydi uni ummat uchun karomat qilib berdi uning boshqa oylardan ortiqligi bu ummatning boshqa ummatdan ortiqligi kabi ikkinchisi shabon oyi boshqa oylardan ustunligi payg'ambar alayhissalomning boshqa payg'ambarlardan ustunligi kabi uchinchisi ramazon oyi uning boshqa oylardan ortiqligi alloh taoloning o'zi yaratgan xalqdan ortiqligi kabidir to'rtinchisi laylatul qadr u ming oydan yaxshi beshinchisi fitr kuni ramazon hayiti u mukofot kuni oltinchisi ashr kunlari ular allohni zikr qilish kunlari 7 yettinchisi arafa kuni u kunning ro'zasi ikki yilga kafforatdir sakkizinchisi qurbonlik kuni u allohga yaqinlik kuni to'qqizinchisi juma kuni u kunlarning 10 o'ninchisi ashuro kuni uning ro'zasi 1 yilga kafforat bu kunlarning hammasida o'ziga xos karomatlari bordir alloh taolo ummatga bu kunlarni gunohlariga kafforat bo'lishi xatolardan tozalanishi uchun bu yerda oysha onamiz roziyallohu anhu aytadi johiliyatda ashuro kunida qurayshiylar ro'za tutardi payg'ambar alayhissalom ham makkada ekanida tutardilar madinaga kelganlaridan keyin alloh taolo ramazon oyi ro'zasini farz qildi so'ngra payg'ambar alayhissalom aytdilar men ashuro kuni ro'za tutishga buyurilgan edim endi kim xohlasa ro'za tutsin kim xohlasa tark qilsin oysha onamiz ashura kunini to'qqizinchi kun deganlar ba'zilar 11 birinchi kun deydi ko'pchilik Ashura kunini o'ninchi kun deb aytgan alloh bilguvchi bilguvchiroqdir Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh